Nima uni oti, Tau Taumi? Tau Tau Lashes. Tau Tau Lashes. Mana shundan boshlaymiz. Vivian Sabodan kuchukchali, mushukchali тушь ni surib ko'rganmidinglar? Man endi surishim, sizlar bilan ko'ramiz. Mana bu uzunligi ekan. Qizlar, bu testni endi shuni sotasizmi deb jinnicha savol bermanglar. Hidi ham joyida. Gabarit o'zi yomon тушь chiqarmagan. Endi ikkinchi tarafiga More Moreni suramiz. Щётка si qayrilgan. Menga bunisi yoqmadi. Farqini o'zinglar ko'rdinglar. Bu щётка umuman bo'lmabdi. Maslahatim, Tau Tau Lashesni olinglar. Bunisi uncha emas ekan. Bu ani kiprigi chugal jingalaklarni такой fiksatsiya qilib berar ekan. Yana bitta imkon beramiz. Nima qancha yaxshi ekan. Ko'proq surish kerak ekan. Ani gapimni qaytarib oldim. Yaxshi ekan. Vau. Lekin чётко uzun qilar ekan. Ani qayilmaydigan kipriklarni bor, unda ushlab tursanglar, jingalak bo'lib qolar ekan. Zo'ra, yoqqan bo'lsa bitta layk qo'yib yuboringlar.